U turgan joyda turishga qanday jur'at qildingiz? O'sha tunda nima bo'lganini ularga ayting. Uning ko'zlariga qanday qaraganingizni ayting. U sizga ishonardi, siz esa uni o'ldirdingiz. Ularga ayting. Barini aytib bering. Ularni yashiring. Barchasini yashirib qo'ying. O'tinib so'rang. Buni evaziga nima olaman? Istaganingizni. Da. Yovuz lord qaytadi. O'shanda bola dahshatli xatarda qoladi. Uning ko'zlari go'yo onasiniki. Kerak paytda bo'lishi uchun bolani hayotini saqlab qoldingiz. Faqat bolaga bog'lanib qoldim deb aytmang. Expecto patron. Lili, shuncha yildan keyin ham